shunaqa chiroyli bahavo joyda uy quraman deb yer qidirganlar uchun 3ta yonma-yon yerimizni video obzorini qilib beramiz. Bu joyimiz Uch Qahramon postdan 2 km kirganda Parvoz mahallasida joylashgan. Mahallamizni ko'rib turganingizdek juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Mahallamiz mana shu joygacha asfalt qilinib kelinibdi, qolgan joylari ham asfalt qilinadi. Hozir endi men sizlarga joyimizni ko'rsatib o'taman. Tupik ko'chamizning ichida 2ta yonma-yon yerimizda joylashgan, 3-chi yerimiz bo'lsa bu ko'chamizning orqa tomonida joylashgan. Uchala yerimiz ham bir xil 6 sotiqdan iborat. Tupik ko'chamizning nimasi yaxshi? Birinchidan farzandingiz xavfsiz bo'ladi, ikkinchidan tinch bo'ladi, 3-chidan bo'lsa begona mashinalar kirib chiqurmaydi. Hozir men sizlarga bitta yerimizning to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Bu joyimizni fasadini eni taxminan 18 metr, uzunligi bo'lsa taxminan 33 metrni tashkil qiladi. Yer maydonimiz ko'rib turganingizdek tekis, ortiqcha xarajatlarsiz bemalol bino qursangiz bo'ladi. Bu joylarimizni hamma hujjatlari joyida, kadastri bor, sotishga tayyor qilib qo'yilgan. Kirishimiz bilan o'ng tomonimizda Vremyanka binoyimiz joylashgan. Bu yerimizni o'zingizlarni xohishingizga qarab bemalol fasad qismiga ham, etak qismiga ham bino qursangiz bo'ladi, yoki 2ta yonma-yon yerni sotib olib, birdaniga 5-6ta yonma-yon hovli qursangiz ham bo'ladi. Bu joyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiya bo'lsa mahalladan o'tgan bemalol o'tkazib olsangiz bo'ladi. Mahallamizning ko'rinishi, mahallamizni hozir aytib o'tganimdek juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Mana shunaqa chiroyli, yangi asfalt qilingan. Atrofda bo'lsa maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlari bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Bu joyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Yerlarimizga yoqqan bo'lsa like bosinglar. Chiroyli joyda uy quraman deb yurgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.